Kadirdoglu mashhur turk aktyori. U modellik biznesi va kino biznesida juda katta yutuqlarga erishgan. Kadirdoglu 1982-yil 19-aprel kuni Turtsaning Mersin shahrida ko'p farzandli oilada dunyoga kelgan. Kadirning yana 5 ta aka-ukalari bor. Oilasi kambag'alroq bo'lgan, shuning uchun Kadir yoshligidan oilasiga yordam berish uchun ishlashni boshlagan. U suv tashish, velosiped tuzatish kabi har xil ishlarni bajargan va barmen bo'lishni orzu qilgan. Kadirdoglu 17 yoshga to'lgach, poytaxtga akasining yoniga ko'chib o'tadi va u yerda barmen va oshpazlik sohasida o'zini sinab ko'radi. Yaxshi ish topish umidi uni tark etganidan so'ng Kadir vataniga qaytishga qaror qiladi, lekin oxirgi soniyada o'z fikrini o'zgartiradi. U o'zining baland bo'yi va chiroyli tashqi ko'rinishi tufayli modellik biznesida ishlab ko'rish taklifini oladi. Shundan so'ng Kadirdoglu modellik biznesida ishlay boshlaydi va katta yutuqlarga erishadi. Keyinchalik aktyorlik karyerasi ham boshlanib ketadi. Uning birinchi roli Kichkina sirlar nomli serialda Ali roli bo'lgan va 2010-yil ushbu serial orqali aktyor ko'p davlatlarda mashhurlikka erishgan. Lekin Kadirdoglu'ning hayotidagi eng katta o'zgarishlarni Istanbulning 200 seriali olib kirgan. Bu serialda Kadirdoglu bosh rollardan birini ijro etgan. Uning serial bo'yicha sherigi yosh aktrisa Neslihan Atagul bo'lgan. Aktyorlar sevishganlar rolini ijro etishgan, lekin ularning serialdagi sevgisi hayotga ko'chib o'tgan va aktyorlar serialdan keyin ham uchrashib yurishgan va ularning to'ylari ham bo'lgan. Yana bir ma'lumot, Kadirdoglu yoshligida oilali bo'lishni istagan va mashhur qo'shiqchi Xande Yenerga uylangan, lekin ularning turmushi ko'pga cho'zilmagan. Aktyor mashhurlikka erishgan payt ular ajrashgan. Hozirda aktyor Kadirdoglu Kosem Sultan serialida rol ijro etib kelmoqda.